Negadir bugun senga rahmat aytgim keldi. Hammasi uchun. Hammasi uchun senga rahmat. Kesatiq emas, kinoya emas, nafrat ham emas. Chin ko'ngildan senga rahmat. Sen senga eltadigan eshikni berkitib ketding. Keyin ancha o'ylanib yurdim. Aybni o'zimdan izladim. Siqildim, yig'ladim. Bir lahza atrofga qarasam, qanchalab eshiklar bor ekan men uchun ochilgan. O'z eshigingni yopib, boshqa ochiq eshiklarning qanchalar ko'pligini ko'rsatding. Hayotim butkul sen sabab o'zgardi. Rahmat. Boshingga kelgan musibatdan ming xayr izla deganlari shudir balki. O'shanda seni eng katta mushkulim deb bilgandim. Bugungi muammolarim sendan ancha ahamiyatli, lekin endi bilamanki, vaqt o'tib ular ham sendek ahamiyatini yo'qota boshlaydi. Ular ham hayotimdan chiqib ketadi va o'rnini minglarcha xayrga to'ldiradi. Seni dard qilib bergan Robbimga shukur. Seni sinov qilib bergan Allohga behad shukur.